Ham перевязка bo'ldi har kungi. Har kungi o'tdimi? Shishlarichi bormi quloqni o'zida? Отёк lar bor. Tepada qizil bormi? Отёк lar sal спадать qilsa, keyin anaqa korreksiyasini olishimiz kerak. Salomat, qalaysizlar? Ularni keyin birinchi sutkasi. Bugun tamponlarni oldik. O, chiroyli bo'lib qolibdi-ku. Ko'rdingizmi? Ha? Tilchalarni turishini qarang, do'ppillab do'ppillab. Xudo xohlasa, o'zgaradi. Yo'q, hali gapirtirmang. Hali tikilgan turibdi o'sha. Choklari sitilib ketsa, ishimiz chatoq bo'ladi. Assalomu alaykum. Aql ozgina, aql katta. Ochilishi shumi eng kattasi? Limamiz joylashishi sal rotatsiya orqaga bergan ekan. Mana bu tozalatish kerak. Mana bu полный qirchishib tashlash kerak sochini hammasini. Bundan уже bo'yinga o'tib ketadi. Buni jag'ida anaqasi bor ozgina. Shu 6 santimetrga mo'ljallab mana shablonni yasaysizlar. Ismiga to'g'irlab yasash kerak shuni. Enini ham, bo'yini ham. Birinchi mana shuni chizib olib, keyin bu yoqqa to'g'irlaysan.